Siz bilan bizni yaratgan Parvardigorimiz subhanahu va taolo aytayapti: ogoh bo'linglar, ko'zinglarni ochinglar. Inson faqatgina qalbi Allohni zikr qilgandagina orom oladi. Bugun zikr haqida suhbat qilamiz. Alloh taoloni zikr qilishdan ko'ra qalbni ochadigan boshqa amal yo'q. Alloh taoloni zikr qilishdan ko'ra savobi ulug'roq bo'lgan amal yo'q. Demak, insonning qalbini ochilishligi, yuksalishligi Allohning zikriga bog'liq bo'ladi. Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi: "Fazkuruni azkurukum." Ey bandalar, meni eslanglar, meni zikr qilinglar, men sizlarni eslayman. Bilasizlarmi? Yer yuzida bir jannat bor. Allohning zikri degan jannat. Allohning zikri bu yerdagi jannat. Kim mana shu yerda yashab turib shu jannatga kirmagan bo'lsa, oxiratdagi jannatga kirmaydi. Ilm majlisi, Qur'on tilovati, Allohning zikri bo'lgan halqalar. Mana shu zikrda o'tirgan odam jannatga kirgan hisoblanadi yer yuzidagi. Endi yer yuzidagi jannatga kirdimi? Inshaalloh oxiratdagi jannatga ham kiradi. Allohning zikri, birodarlar, qalbni toyilishdan, mashaqqatlardan, iztiroblardan qutqarish degani. Allohni zikr qil, birodar. Zikring uni orqasidan keladigan foydalar uchun bo'lib qolmasin. Juda ham nozik nuqta shu. Boshida aytib qo'yay. Allohni zikr qilsang, Allohga yaqin bo'lasan. Maqsad shu bo'lsin. Allohni zikr qilsang, Alloh seni yaxshi ko'radi. Allohni zikr qilsang, uni muhabbatiga erishasan. Mana shu maqsadda zikr qil, undan keyin keladigan narsalar Allohning hadiyasi deb qara. Ha, mana zikrni moncha aytsam manaqa bo'lar ekan, mo duoni moncha o'qisam manaqa bo'lar ekan degan niyatda aytib qo'ysang, unda adashasan. Allohning roziligi uchun, Allohning muhabbati uchun, Allohga yaqin bo'lish uchun degan niyatda zikr ayt, shu zikring to'g'ri bo'ladi, shundan keyin u zikrning foydalarini ko'rasan. Kim Alloh uchun 40 kun taqvo qilsa, uni tilidan hikmat chashmalari otilib chiqadi degan hikmatni eshitdi bir odam. 40 kun Alloh uchun taqvo qildi nazarida. Lekin 40 kun o'tgandan keyin tilidan hikmat chashmalari otilib chiqmadi. Otilib chiqmadi-yu dedi, sendan otilib chiqmaydi deyildi. Chunki u taqvoni Allohni rozi qilish uchun emas, shu hikmat chashmasiga ega bo'lish uchun qilgan edi. Tushunarlimi, birodarlar? O'zi zikrlarda hozir foydalarni aytib beraman. Ayrim zikrlarda xos foydalarni yozib keldim. Ungacha bilib olinglar nima uchun zikr aytish kerakligini. Xulosa, zikrni Allohni rozi qilish uchun aytamiz, undan keyin nima bo'lsa Alloh taoloning fazli. Zikrning asosiy maqsadi shu bo'lsin. Shundan keyin zikrning orqasidan keladigan foydalar, endi u yog'i Alloh taoloning marhamati deb qabul qilasan. Allohni zikr qilish bu yaxshiliklarga, yutuqlarga erishishning eng oson va eng yaqin yo'li. Zikrning nima foydalari, qanday ulkan foydalari borligini bilmoqchi bo'lsang, kitob va sunnatga nazar sol, shuni o'zi kifoya qiladi. Sen birodar har kuni zikr malhamini olib, sinab ko'rib, shifoga erishgin. Allohni zikr qilish bilan qo'rquv, xavotir, g'am, qayg'u bulutlari tarqaydi. Allohni zikri bilan mashaqqat, kulfat, afsus tog'lari surilib ketadi. Zokirlarning qalblari osoyishta, osuda va xotirjam. Bundan ajablanma. Allohni ko'p zikr qiladiganlarning hayoti osuda ekanligidan ajablanma. Buni o'rniga sen Allohni zikr qilmay yurgan g'ofillar qana qilib yashayapti-kin deb hayron bo'l. Bir kunda bir marta Alloh demaydiganlar bor. Yeyotganda bismillah demaydi, o'tirganda bismillah demaydi, Allohni eslamaydi. Allohni zikridan g'ofil bo'lgan insonlar qana qilib hayot kechiryapti-kin, shundan hayron bo'l, birodar. Alloh taolo aytadi: "Amwatun g'ayru ahya va ma yash'uruna ayyana yub'asun." Ular jonsiz o'lik. Ya'ni nafas olyapti, yuribdi, lekin o'lik va qachon qayta tirilishlarini ham sezmaslar. Shuning uchun birodar, qiynalgan bo'lsang hayotda, charchagan bo'lsang, mashaqqatlardan shikoyat qilib yig'layotgan bo'lsang, uni ismini zikr qil. Uni muqaddas ismi bilan duo qil, iltijo qil. Hal ta'lamu lahu samiyya. Unga teng biror zotni bilurmisiz? Birodar, seni qalbingning xotirjamligi Allohni zikr qilishingga bog'liq bo'ladi. Qancha ko'p zikr qilasan, qancha ixlos bilan, qancha bir e'tiqod bilan zikr qilasan, qalbing shuncha xotirjam bo'ladi. Bu meni gapim emas. Bu Alloh subhanahu va taoloning so'zi. Ogoh bo'linglar, qalblar faqat Allohning zikri bilan orom oladi. Hammamiz xohlaymiz bir narsani bilishni. Nima u deng? Allohning huzurida meni qadrim qanaqa ekan? Xohlaymizda. Alloh meni qadrlarmikin? Allohning huzurida meni qadrim qanaqa ekan? Bilishni xohlaysan, birodar? Albatta xohlaysan. Buni yo'li bor. O'zingga qarab ko'r. Sen uchun Allohning zikri qaysi o'rinda? Allohni zikr qilishlikni qadri senga qanchalar baland? Shunga qarab seni ham qadring belgilanadi Allohning huzurida. Zikr siz uchun qanchalar qadrli? Shunga qarangda, bu yog'ini bilib olavering. Endi tushunyapsan, birodar, nima uchun qalbingda doim siqilish, tashvish, qo'rquv bor? Endi tushunyapsizlarmi, nimaga odamlar shunaqa bir siqilib bo'g'ilib yashaydi? Nima sababdan mana shu narsalar qalblarimizni egallagan? Endi anglayapsizlarmi? Agar bizni ham qalbimiz mana shunaqa siqilishda, iztirobda, bo'g'ilishda bo'lsa, demak, buni sababi nima ekan? Allohning zikridan uzoq ekanmiz. Shu muammolarga kirib qolamiz. Endi qutulishning yo'li Allohning zikriga qaytaylik. Voy birodarlar, zikr shunaqa zo'r ibodatki, uni vaqti yo'q. Albatta tahorat bo'lish shart emas, masjidga borish shart emas, yurib ketayotib aytsangiz bo'ladi, o'tirib aytsangiz bo'ladi, yonboshlab aytsangiz bo'ladi, aytsangiz bo'ldi. Shunaqa yengilki, shuni ham aytmaymiz-da. Nimaga aytmaymiz? Tillarimizga og'ir. Kishi Allohning zikrini tiliga kelishligi og'ir bo'layotganligi uning qalbidagi nifoq sababidan deyiladi. Tilingizga zikr kelishi qiyin bo'lyaptimi? Majbur qilib bo'g'ib qilib aytyapsizmi? Zikr qilishlik oson emasmi, qiyin bo'lyaptimi? Qalbingizdagi nifoqning belgisi bor deydi ulamolar. Allohning zikri degani Allohga suyanish degani. Unga suyanish degani ishonish degani, tavakkul qilish, qaytish degani. Allohning zikri degani Alloh haqida yaxshi gumon qilish degani, undan yengillikni kutish degani. Agar duo qilsang Alloh senga yaqin. Nido qilsang eshitadi. So'rasang ato qiladi. Shuning uchun Allohga zorlan, duo qil, undan qo'rqin. Sano ayt, hamd ayt, duo qil, istig'for ayt, uni pokiza ismini doim tinimsiz takrorla. Inshaalloh uni madadi bilan saodatni topasan, omonlikni, xursandchilikni, nurni, osonchilikni inshaalloh qo'lga kiritasan. Ogoh bo'linglar, qalblar faqat Allohning zikri bilangina orom oladi. Bo'ldi, ertadan shu zikrlarni aytaman degan xulosa bilan chiqib ketish kerak. Tevada 18 ta mavzu o'tdikmi? U bir tomon bo'lsa, bu o'zi bitta alohida tomon. Tushunyapsizlarmi? 18 ta darsimiz bitta pallada, mana shu zikr bitta pallada. O'sha 18 ta o'tgan narsamizni doimo yodimizda turishi, o'shunga amal qilishligimiz zikrga bog'liq. Astagfirullah, fa'atahumullohu thawabad dunya va husna thawabil akhirah vallohu yuhibbul muhsinin. Bas mana shunday zokirlarga Alloh dunyoda ham savob, g'alaba, moli davlatni berdi va oxiratda ham go'zal ajrni, jannatni ato qiladi. Kimga? Zokirlarga. Allohni ko'p zikr qiluvchi bandalarga. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan mana Abu Dardo roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisga qaraymiz. Rasul aytadilar: "Sizlarga amallaringlarning eng yaxshisini o'rgataymi? Podshohlaringiz huzuridagi eng pokizasini o'rgataymi? Darajalarni ko'taruvchi oltin kumushni sarflashingizdan ko'ra yaxshiroq. Dushmanga ro'baro bo'lib, sizlar uni bo'yniga qilich urishinglar va ular ham sizlarni bo'yninglarga qilich urishidan ko'ra yaxshiroq bo'lgan amalni xabarini beraymi?" Ha, deyish sahobalar. Zikrulloh dedilar Rasululloh. Allohning zikri, Allohning zikri. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Va la zikrullohi akbar." Allohni zikr qilishlik eng ulug' amal. Allohni zikr qilish eng ulug' amal. O'lik inson, o'lik uy. O'lik inson nafas olib turib harakatlanayotgan bo'lsa ham o'lik. Qalbingda qo'rquv, xavotir, vahima, siqilish bormi? Bu nima sababdan shular bor, bilasanmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Masalul ladzi yadhkuru robbahu vallazi la yadhkuru robbahu kamasalil hayyi val mayyiti." Buxoriydan. Robbisini zikr qiladigan odam bilan Robbisini zikr qilmaydigan odamning misoli tirik bilan o'lik odamning misoliga o'xshaydi. Nafas olib yurgan bo'lsa yo Allohni zikr qilmaydigan bo'lsa, bu odam o'lik deyapti payg'ambarimiz. Endi bu o'lik qalbda qanday xursandchilik bo'lsin? Bunaqa o'lik qalbda qanday bir osoyishtalik, sakinat bo'lsin? Bunaqa o'lik qalbda saodat qayerdan bo'lsin? O'li bo'lgan bu qalb. O'lik uy. Uy ham o'lik bo'ladi. Garchi ichida odamlar yashayotgan bo'lsa ham. Imom Muslim keltirgan hadisda payg'ambarimiz aytadilar: "Masalul baytil ladzi yuzkarullohu fihi wal baytil ladzi la yuzkarullohu fihi masalul hayyi wal mayyiti." Ichida Alloh zikr qilinadigan uyning misoli va ichida Alloh zikr qilinmaydigan uyning misoli tirik bilan o'likning misoliga o'xshaydi. Qarang, tirik uy bor ekan, o'lik uy bor ekan. Tirik odam bor ekan, o'lik odam bor ekan. Allohni zikr qilgan odam tirik, Alloh zikr qilingan uy tirik. Endi Allohni zikr qilmagan odam o'lik, Alloh zikr qilinmagan uy ham o'lik, o'likning ichidagi o'liklar. Uyingda birodar baraka yo'qmi? Osoyishtalik, sakinat yo'qmi? Qarab ko'rchi, uyingda Allohning zikri bormikin? Yo'q. Ko'pchilik uylarda Allohning zikri yo'q. Unda nima bor uylarda? Sanaymiz. Konsertlar, futbollar, masxarabozlarning tomoshalari, seriallar, oldi qochdi shoular. Agar seni birodar uyingda faqat shular bo'layotgan bo'lsa, sen qaysi saodatni uyingdan istayapsan, birodar? Bunaqa Allohning zikri bo'lmaydigan uyda qanaqa sakinat bo'lishi mumkin? Axir bu uyga shaytonlar to'lib bo'lgan u. O'lik uyning ichidagi o'lik odamlar. Bir odam Alloh taolodan duo qilib bir hojatlarni so'raydi. Yana boshqa bir banda Allohni shunaqa ko'p zikr qiladiki, Doim tili zikrda, doim tili zikrda, zikr shunaqa band qilib qo'yganki, nimani so'rashligi esdan chiqib qoldi. G'ami, kamchiligi esdan chiqib qoldi. Endi buni holati nima bo'ladi? Rasululloh aytadilar, kimni meni zikr qilish o'zining hojatini so'rashdan to'sib qo'ygan bo'lsa, zikrni ko'p aytganligi bilan ovora bo'lib, ko'p zikr aytib, hojatini so'rash esdan chiqib qolsa, bas men unga so'rovchilar so'raydigan narsalardan ko'ra afzalroq narsani ato qilaman. Siz zikrni qilavering-da, indamay qo'yavering nima kerakligini. Chunki Robbiz o'zi biladi sizga nima kerakligini. So'rash ibodat. Zikr ham ibodat. Lekin zikrni qarang-da, ham zikr bo'lyapti, ham so'rash bo'lyapti bir vaqt o'zida. Shuning uchun aytildi-da, vala zikrullohi akbar. Allohning zikri eng buyuk amal. Alloh taolo aytadi: Men bandamning men haqidagi gumonidaman. Agar u bandam meni zikr qilsa, men u bilan birgaman. Agar u meni o'zining nafsida zikr qilsa, men ham uni o'z nafsimda zikr qilaman. Alloh sizni zikr qilishi nima, bilasizmi siz? Aqlingiz bovar qiladigan narsa emas. Siz aqlingiz yetmaydi. O'ylang, bir mahallangizda bir odam bor edi yoki birga katta bo'lgan o'rtog'ingiz bor edi. Birga yashadingiz, bir kun kelib prezident bo'ldi. Mamlakatingizni prezidenti bo'ldi. Keyin rosa mansabda cho'qqisida turgan paytda bir intervyusida sizni esladi. Men maktabda o'qigan paytimda falonchi o'rtog'im bo'lardi. Shu munofandan menga yordam berardi desa, bilasizmi qanday baxtli his qilasiz o'zingizni? Chunki sizni kim zikr qildi? Kim esladi sizni? Prezident. Endi Alloh sizni zikr qilsa, bilasizmi nima bu siz uchun? Bu sakinat, osudalik, barakot, saodat. Agar banda meni o'zini nafsida zikr qilsa, men o'zimni nafsimda zikr qilaman. Agar meni o'sha bandam bir majlisda, maloda, bir jamoat ichida zikr qilsa, men u bandamni ularning majlisidan ko'ra yaxshiroq bo'lgan majlisda zikr qilaman. Maloil a'lo, maloikalarning majlisida zikr qilaman deyapti Alloh taolo. Alloh sizni zikr qilsa, birodar, bilasizmi sizga nima bor? Rahmat, qo'llashi, inoyati, panohi degani. Banda Allohni zikr qilsa, Alloh shu banda bilan birga bo'ladi. Alloh siz bilan birga bo'lishini xohlasangiz, Allohni zikr qiling. Qo'llab-quvvatlaydi. Yana nima kerak sizga boshqa? Ha? Nima kerak yana sizga boshqa? Allohga sen banda zikrni ko'p aytib, unga yaqin bo'lganing sari Alloh ham senga yaqin bo'lib boraveradi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Sabaqal mufarridun." Mufarridlar o'zib ketdi hammadan. Aytishdiki, "Ya Rasululloh, mufarridlar kim?" Rasululloh aytdilar: "Az-zakirunalloha katiran vaz-zakirat." Imom Muslimdan. Allohni ko'p eslaydigan erkaklar, Allohni ko'p eslaydigan ayollar. Mana shular o'zib ketishdi. Hamma narsada o'zib ketishdi. Mana endi zikrda qanchalar muhim narsa ekanligi va qanchalar oson, qulay narsa ekanligi, maqsadimizga yetkazadigan eng oson va qulay yo'l ekanligini tushundik. Mana endi ayrim zikrlarning fazilatini aytib beraman. Nimaga aytmayapman shu zikrni men deysiz? Abu Umoma Bohiliy roziyallohu anhuning hadisi Abu Dovuddan keltiriladi. Kunlari birida Abu Umoma Bohiliy roziyallohu anhu masjidda namozdan bir tashqari vaqtda ko'p o'tiradigan bo'lib qoladi. Rasululloh buni kuzatib turib, "Ey Abu Umoma, nimaga bu ko'p o'tiribsiz namozdan tashqari vaqtlarda?" deganida hali sahoba boshini egib o'tiribdi-da, "Ya Rasululloh, g'amlarim ko'p, qarzlarim ko'p" deydi. Kimi g'ami yo'q? Kimi g'ami yo'q? Boyni ham, kambag'alni ham g'ami bor. Kambag'al qarzni to'la olmay g'amda bo'lsa, boy haqini undira olmay g'amda. To'g'rimi? Rasululloh aytdilar, men sizga shunday bir kalimalarni o'rgataymi? Agar ularda aytsangiz, Alloh g'amlaringizni ko'taradi, qarzlaringizni uzadi. Endi qanday? Shu gapni gapirib qo'ysanglar, g'am hal bo'lib, qarz uzilib qoladimi? O'shuning uchun biz odamlarga bu zikrlarda foydasi yo'q-da. Ularning iymoni zaif, ularning iymoni sust. Undan ko'ra $1000 berganingiz yaxshi uni qo'liga. Naqini olishni xohlaydi. Mana shu yerda mo'minni mo'min emas odamdan farq ajraydi-da. O'rgating yo Rasululloh dedi. Rasululloh aytdilar, shunday deng: Allohumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan va a'udhu bika minal ajzi wal kasal va a'udhu bika minal jubni wal bukhl va a'udhu bika min g'alabati ad-dayni va qahri rijal. Haligi sahoba eshitdi, yodladi va aytib yurdi. Hech qancha vaqt o'tmadi, Alloh g'amlarimni ham ko'tardi, qarzlarimni ham uzdi deydi. Endi aytamiz, chunki g'am hal bo'lar ekan, qarz uzilar ekan. Lekin boshida aytdik darsimizni. Bu zikrlarda aytishda maqsad Allohning roziligi, Allohning muhabbati, Allohga yaqin bo'lishlik bo'lsin. Bu masalalar keyin beradigan narsalar. Bir qori ukam shunaqa muammoga kirib qolganda men ham xuddi shu nasihatni qilgan edim. Bir oy o'tmadi domla, hamma yoq hal bo'ldi deb keldi. Chunki biz o'zimiz ham ko'rganmizda bu zikrda aytib turib, hayotimizda ta'sirini, hayotimizda samarasini ko'rganmiz. O'shuning uchun ishonib aytgan edik. Ishonib olib, ishonib aytgan ekan, Alloh hal qilibdi. Bir oyda problemalar hal bo'ldi domla deyapti. Birodarlar, uyga kirib olib yig'laysiz. Yig'laysiz. O'sha qilgan duolaringizni, zikrlaringizni foydasini ko'rganingizda kirib shukronasiga yig'laysiz. Endi keyin zikrni umuman qo'ymay qo'yasiz. Zikrni umuman tilingizdan qo'ymay qo'yasiz. Biz mana shu hadisning voqeligini hayotimizda o'zimiz ham ko'rdik, shogirdlarimizni ham ko'rdik, sizlarda ham inshaalloh ko'ramiz. Faqat ixlos bilan aytilsin, doimiy bo'lsin. Yustajabu li ahadikum ma lam yastajil Rasululloh. Shoshilmasanglar duolar ijobat bo'ladi. Qanday qilib shoshilamiz yo Rasululloh? Rasululloh aytdilar, sizlardan bittalar Allohga duo qiladi, keyin aytadi, duo qildim, Alloh ijobat qilmadi deydi. Mana shu odam shoshiltirdi, endi buni duosi ijobat bo'lmaydi. Istig'forning ayrim foydalari. Nuh alayhissalom o'zini qavmini 950 yil da'vat qildi va ularga Robbilariga istig'for aytishlikni buyurdi. Avvalambor gunohlarga mag'firat. Men dedimki, Parvardigoringizdan mag'firat so'ranglar, albatta u o'ta mag'firatli bo'lgan zotdir. Ikkinchisi, yomg'ir yog'ishiga sabab. Yursilis samaa alaykum midrara. U zot ustinglarga osmondan yomg'ir yog'diradi. Rizqmi, barakami? Uchinchi foydasi, moli dunyo farzandlar bilan quvvatlaydi. Va yumdidkum bi amwalin va banin. Va sizlarga moli dunyo, bola chaqa bilan madad beradi. To'rtinchi foydasi, bog'i bo'stonlarga sabab bo'ladi. Va yaj'al lakum jannatin. U Alloh sizlarga bog'i bo'stonlarni beradi. Beshinchi foydasi, daryolarda suvni serob bo'lishiga sabab. Va yaj'al lakum anhara. Sizlarga oqar daryolarni ato qiladi. Bitta istig'forga. Oltinchi foydasi, jismoniy quvvatingga quvvat bo'ladi istig'forni ko'paytishing. Va yazidukum quvvatan ila quvvatikum. Va kuch-quvvatlaringizga yana kuch-quvvat beradi. Yettinchi foydasi, istig'for chiroyli rizqni kelishiga sabab bo'ladi. Yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma. U Alloh sizlarni ma'lum muddatgacha chiroyli rizq bilan bahramand qilur. Sakkizinchi foydasi, har bir fazl egasining fazliga erishishiga sabab bo'ladi. Va yu'ti kullazi fadlin fadlahu. Va har bir yaxshilik sohibiga yaxshilik mukofotini berur. To'qqizinchisi, balolarni daf bo'lishiga sabab bo'ladi istig'for. Va ma kana Allohu mu'azzibahum va hum yastaghfirun. Modomiki ular istig'for aytib turar ekan, Alloh ularni hargiz azoblamaydi. Sanab chiqamiz, kelinglar. Istig'forni birinchi foydasi, gunohlarga mag'firat, yomg'ir yog'ishiga sabab, moli dunyo, bola chaqa, bog'u bo'ston, daryolar, quvvat, chiroyli rizq, har bitta fazl egasi fazlini oladi, balolarni daf bo'lishi. Bitta istig'for uchun. Yana nima kerak sizga? Yana nima kerak? Nimada yuribmiz o'zi ko'chada? Bola, chaqa, tirikchilik, hammasi istig'forning ichida turibdi. Quvvat deb yurmayapmiz ko'chada. Quvvat ichida ekan. Daryo, yomg'ir, bog'roq nimani evaziga berilyapti? Voy, men nima qilib yuribman istig'for aytmasdan degan hayol keldimi kallanglarga? Astagfirullohal azim va atubu ilayh. Astagfirulloh va atubu ilayh. Astagfirulloh. Qaysinisi tilingizga qulay? Ketkuchi aytib keting shuni mashinada uyingizga. Ishga ketkuchi aytib keling. O'tirib ayting, turib ayting, ishga ketayotib ayting, yurib ketayotib, kiyinayotib ayting, zikr ayting birodar. Bilasizmi zikr nimaga o'xshaydi? Tuyaydagi gul qurishni boshlaganda suv qo'yasiz, u gul yashnaydi. Ana shu gul siz bilan bizning qalbimiz. Ana shu quyilayotgan suv Allohning zikri. Shuning uchun aytdik, Allohni zikr qilayotgan odamning qalbi xotirjam, osoyishta bo'lganiga hayron bo'lma. Allohni zikr qilmayotganlar qana yashayotganiga hayron bo'l. Salovatning foydalari. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga salovat aytishning foydalari. Rizqni keng bo'lishi, hojatlarni ravo bo'lishida Rasulullohga salovat aytishlikning fazilati. Odamlarning ko'pi mana shu haqiqatdan bexabar. Salovat aytsa, hamma muammolar hal bo'lishidan bexabarligi uchun salovatga beparvo. Qaytarib aytaman. Payg'ambarimizga salovat aytishlik hamma muammolarni hal bo'lishligining sababi. Insonlarda aqli yetmaydigan, insonlarda qo'lidan kelmaydigan masalalarni hal bo'lishi ham salovatga bog'liq. Ishonasizmi birodar? Ishoning. Qanday endi men Allohumma solli ala sayyidina Muhammad deb yursam, problema seniki hal bo'lmaydi. Seniki hal bo'lmaydi million marta aytsang ham, chunki iymon yo'q. Endi u problema hal bo'lishi uchun aytyapsan, o'shuning uchun ham hal bo'lmaydi seniki. Avvalambor Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga salovat aytishlik Allohning buyrug'i. Astagfirullah. Innalloha va malaikatahu yusalluna alan nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Albatta Alloh ham salovat aytadi payg'ambarga, maloikalar ham aytadi salovat payg'ambarga va ey mo'minlar, sizlar ham payg'ambarga salovat aytinglar. Qarang, Alloh taolo o'zi aytyapti salovatni. Tushunyapsizlarmi qanaqa ulug' ibodat bu? Ubay ibn Ka'bning hadisiga murojaat qilamiz. Ubay ibn Ka'b mujtahid sahobalardan bo'lgan. Eng peshvo ilmdagi sahobalardan bo'lgan. O'zini qiladigan duolari bo'ladi kunda. Ya Rasululloh, shu duolarim ichidan qanchasini sizga salovat qilay dedi. Duo qiladi, qanchasi sizga salovat bo'lsin dedi. Rasululloh aytdilar, qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Yarmini qilaymi, 1/3ni qilaymi? Payg'ambarimiz qancha ko'p bo'lsa shuncha o'zingga yaxshi deganlar. Shunda Ubay ibn Ka'b aytdiki, unday bo'ladigan bo'lsa, hamma duoyimni sizga salovat qilib olaman dedi. Faqat salovat aytaman dedi. Mukofot qarang. Rasululloh aytdilar, idan tukfa hammaka va yughfar zambuka. Unday bo'lsa, bu ishingiz g'amlaringizga kifoya qiladi, gunohlaringiz mag'firat bo'lishiga sabab bo'ladi dedilar. Salovatni qancha ko'p aytsang, muammoing qolmaydi deyapti. Imom Bayhaqiy Shu'abul Iymonda Anas ibn Malikdan keltirilgan hadisda aytadi, kim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga 100 ta salovat aytsa, Alloh taolo mana shu bandani 100 ta hojatini ravo qiladi. 70 tasi oxirat hojatlaridan bo'ladi, 30 tasi dunyo hojatlaridan bo'ladi. Kim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga 100 ta salovat aytsa, Alloh taolo mana shu bandani 100 ta hojatini ravo qiladi. 70 tasi oxirat hojatlaridan bo'ladi, 30 tasi dunyo hojatlaridan bo'ladi. Kunda bitta hojatingiz ravo bo'lsa, o'zi qanaqa xursand bo'lib ketasiz-a? Ertaman chiqib kechgacha yurasiz, bitta problemingizni hal qilib kelsangiz, bugungi kunim yaxshi bo'ldi. Bitta problemamni nima qilib oldim? Robbing 30 ta muammoingni hal qilib beradi. Agar salovat aytsang 100 marta. Muhammad alayhissalomga salovat aytishning samaralari. Salovatni ko'paytgan odamga savoblar 10 barobar ko'paytiriladi. Darajasi 10 barobar ko'tariladi. 10 ta gunoh o'chiriladi. Qiyomatda shafoatga ega bo'ladi. Alloh taolo uning g'amlariga o'zi kifoya qiladi. Malaikalar unga salovat aytadi. Allohning amrini bajo keltirgan bo'ladi. Duolarning ijobati bo'lishiga sabab bo'ladi. Mo'min kishi salovatni ko'paytar ekan, baxilligidan omon bo'ladi. Baraka kelishiga sabab bo'ladi. Qiyomat kuni bandani qadami sobit bo'ladi. Allohga yaqin bo'ladi. Dunyo oxiratda maqsadiga erishadi. Rahmat eshiklari ochiladi. Payg'ambarga salovat ko'paytgan kishiga payg'ambarimizga bo'lgan muhabbati isbot topiladi. Faqirlikni yo'q bo'lishiga sabab bo'ladi. Musulmonning qalbi tirilishiga sabab bo'ladi. Rasulullohga manzilat jihatdan yaqinlashadi va yana bundan boshqa 100 dan ortiq fazilatlarga, xayriyatlarga ega bo'ladi. Kim? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytgan kishi. Ana istig'forning foydasi, ana salovatning foydasi. Yana aytiladi, kim kalimai tavhidni la ilaha illalloh vahdahu la sharika lah, lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qodirni bir kunda 100 marta aytsa, 100 ta gunoh o'chiriladi, 100 ta savob yoziladi, 100 ta darajasi ko'tariladi va Alloh uni 100 ta balodan saqlaydi. Yana nima kerak bizga? Ha? Yana nima kerak bizga? Afzalu zikri la ilaha illalloh. Zikrlarning eng afzali la ilaha illalloh. Alloh azza va jalla siz bilan bizga xitob qilib aytayapti: Ala bi zikrillahi tatmainnul qulub. Ogoh bo'linglar, qalblar faqatgina Allohning zikri bilan orom oladi. Alloh azza va jalla doim o'zini zikr qiladigan zokir bandalardan qilishligini so'raymiz. Alloh o'zi tavfiq bersin. Bizdan niyat, bizdan harakat, tavfiq Allohdan.